Yuziga ajinlarni ketkazmoqchi bo'lgan klientlarimiz uchun корейский набор imiz. Bu hamma yuzlarga, аллергичный hatto yuzinglar bo'lsa ham, sizlarni yuzinglarga tushadigan набор chiqarilgan. Qaranglar, bu yerda yuz yuvish uchun пенка miz bor. Пенка mizni ichida prebiotiklari hamda gialuron kislotalari bor, qarishni oldini oladi va albatta yuzinglarni namlantirib, yumshoq qilib beradi, tozalab beradi. Mana bu сыворотка miz, ko'ryapsizlar, bu to'qqizta пептидный kompleksdan tashkil topgan, judayam zo'r, yuzinglarni yumshoq qilib tortib beradi. Undan tashqari ajinlarni zo'r ketkazishga yordam beradi. Mana bu kremimizni ko'z tagidagi ajinlarni ketkazish uchun именно ko'z kremimiz. Kollageni bor tarkibida, ko'ryapsizlar, to'qqizta пептидный kompleksi bor. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi, effekti 100% zo'r bo'ladi. Mana bu kremimizni дневной, ночной коллагеновый kremimiz yuzinglarni zo'r tortib beradi, ajinlarni zo'r ketkazadi, osilgan terilarni tortishga yordam beradi. Mana bu mist imiz, тоник mist, bu yuzinglarni сыворотка yoki krem surishdan oldin ishlatasizlar, namlantirib, kollagen bilan ta'minlab.